Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar. Bugun biz Andijon viloyati Izboskan tumani Elatan degan joyda tunuka fon ishimizni o'z nihoyasiga yetkazib berganmiz. Bu joyimizga 04 listimizdan 173 kvadrat tunuka ishlatganmiz. Ikkita kosmos, 38 metr MDF atrofiga gulimizdan qo'yib berganmiz. Bu joyimiz rosa qiyshiq, o'ta bir перекос lari bor joylar bo'lgan. Hozir bitganini ko'rasizlar, o'zinglar baho berasizlar. Hozirgi kunda 120 mingdan 140 ming so'mgacha vodiy bo'ylab qilib beryapmiz. Listimizni yupqa qalinligiga qarab. Listlarimiz to'rt xil listimiz bor: 03, 035, 037, 04 listlarimiz bor. 04imiz eng qalini bo'ladi. Bu joyimizga 04 listdan qilib berganmiz. Ko'rib o'zinglar baho berasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hozir sizlarga qo'ldan kelgancha обзор qilib beraman. Qadrdonlar, обзор imizni boshladik. Bu ko'cha tomonimiz, o'stirma shapkamiz. Shunaqa holatda 90 gradus qosh qo'yib berganmiz, 90 gradus navo qilib berganmiz. Navoimiz мокрый rangda bo'lgan. Bu joyimiz o'zi мокрый rang bilan oq aralashgan, keyin bunaqa tillalardan ham ozgina aralashtirib berganmiz. Bu darvozaxonamiz, aytib o'tganimizdek, darvozaxonamiz o'ta перекос holatda bo'lgan. Bu yerdan boshlansa, MDF fasonda qilib berganmiz. Ikki tomoni ham bu yerdan bo'lingan, ikki tomonda ham перекос bo'lgan. Ko'rinishiga bir baho berasizlar, ko'rinishda unaqa перекос iga bilinib olmaydi. Joyimizga bitta 1,5 metrlik kosmos qo'yib berganmiz. Narigi tomonimizga 180lik kosmosimizdan bir dona qo'yib berganmiz. Общий hisobda ikkita kosmosimizdan qo'yib berganmiz. MD fasonda bo'lgan. MD fasonimiz shu darvozaxona bu tomoniga, narigi tomoniga ikkovsi bo'lib 38 metr MDF ishlatganmiz. Bu joyimizni общий hisobi 29 million 500 mingga bitgan. Buni 29 million 500 mingni ichida ko'cha tomon bor, bu ikkita darvozaxona bor, keyin hozir ko'rsatib o'taman. Ichkarida shapkamiz ham bor. Shapkamiz ham haligi двойной fasonda bo'lgan. Darvozaxonamizni bo'lib qo'yganimizni sababi, bo'lingan bo'lgan taqdirda ham tay tomoni eng oxiri bu tushishi, narigindan tushishi eng oxiri bir xil уровень da bo'ladi. Faqat bo'linganni sababi bu yerda shunaqa 40 santimetrlik chiqqan joyimiz bor. Bo'lmaslikni umuman iloji yo'q bu joyimizda. Bo'lmasak, qing'ir qiyshiq bo'ladi. Chunki bu joyimizda ham anaqa перекос qiyshiq joyimiz bor. Bu devorni hisobini olsangiz, yarim 60 santimetr bu tomonda bo'lishi kerak. Shunaqa holatda bitgan joyimiz. Bu ishimizni boshlanishini videosini ham qo'yganmiz. Ana shu qanaqa holatda bo'lgan, hozir qanaqa holatda ko'rinishda bo'lyapti. Боковой larni ham to'sib berganmiz. Tomni tagi bu tomonimiz keyinchalik qo'shilib ketadi. Hozircha chiroyli qilib beringlar deganni evaziga qilib berganmiz. Novo fasonda MDF fasonimiz bo'lgan, aksessuarlar qo'yilgan, MDF qo'yilgan, bitta kosmos qo'yilgan bu joyimizga. И shaxmatimizdan terilgan tilla do'ppi, tilla lenta qo'yib berganmiz. Tilla do'ppimiz отдельно hisoblamaydi, tunakani ichida ketadi. Bu tomonimiz ichki shapkamiz bo'lgan. Bu tomonimizga o'tishda umuman imkoniyati yo'q. Двойной fasonda qilib berganmiz. Bu joyimizga tarnov qo'yilmagan, tarnov o'zi bo'lgan. Двойной fasonda oq мокрый ranglarimizni ishlatib qilib berganmiz. Bu tomonimiz общий joyimiz ham uzun ko'rinishda bo'ladi, faqat bu yoqdan ko'rinmaydi. Bu tomimizni дальше narigi tomoniga o'tib ketgan. Bu yerimizda ham 20 santimetr, 25 santimetrlik shapkamiz bo'lgan. Bu yog'imizni ham chiroyli qilib, ko'rib qilib, shapkani go'zal holatda qilib berganmiz. Xizmatimiz vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha qilib beramiz. Xudo xohlasa, har tomonlama chiroyli, sifatli, halol ishlaymiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nomerlarimizni ekranlarga qo'yib qo'yamiz.